Qadrli teletomoshabinlar, siz ertalabdan Assalom Xorazm musiqi dam olish dasturini tomosha qilyapsiz, demak bizga hamroh bo'layotganingizdan juda ham xursandmiz. Ishoning, biz bilan o'tkazgan vaqtingiz befoyda ketmaydi, samarsiz bo'lmaydi. Albatta, kun avvalda sizlarga ishonamizki, yaxshi kayfiyatlarni taqdim qila olamiz. Buning uchun esa turli xil lavhalar taqdimoti hamda mehmonlarimiz bilan qiziqarli, eng asosiysi mazmunli suhbatlar o'rin olgan dasturimizni e'tiboringizga havola etamiz. Demak, mehmonlarimizni tashrif bizde kuzatıldı, tanıştırıp otaman. Dastlabki mehmonlarımız Zakovat İntellektual Klubu viloyat koordinatori İlhom Bobojonov hamda Toshkent Tibbiyot Akademiyası Urganch filiali Zakovat Klubu koordinatori Sirojbek Sadullayevlar bizning dastlabki mehmonlarımız. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. İlhom aka, Siroj aka, sizlarni dasturimizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Kayfiyatlar qanday endi? Kayfiyatlar ajoyib. Erta tongdan a'lo kayfiyat. Aha. Demak, yuqorida kadr ortida turib, aqlni, xotirani charxlovchi mashg'ulotlar haqida gapirganimizni tasdiqlab turdingiz. Buni yana bitta uslubi, demak, zakovat, ya'ni intellektual o'yinlarga oshno bo'lish. Bu fikrga qanday qaraysiz? Albatta, aynan shu zakovat intellektual o'yinlari, umuman olganda barcha intellektual o'yinlar nafaqat intellektual salohiyatni oshirish, balkim hozir aytib o'tganingizdek, charchoqni chiqarishda ham ancha samarali vosita hisoblanadi. Ruhiy charchoqni bartaraf etadi. Shaxsan o'zimiz ham sinab ko'rganmiz. Endi shuningdek, bugungi kunda zakovat o'yinlari turli xil yo'nalishlarda, ko'rinishlarda yuziga chiqyapti. Shulardan biri bu intellektual olimpiadalarni o'tkazilishi. Ayniqsa respublika miqyosida ko'plab yoshlarni, bilimdorlarni qamrab olayotgani quvonarli hol. So'nggi oylar davomida aynan mana shunday intellektual olimpiadalarni yo'nalishlari ortib boryapti, to'g'rimi? Yaqinda viloyatimiz bilimdorlari ham poytaxt Toshkent shahrida bo'lib o'tgan navbatdagi intellektual olimpiadalardan birida qatnashib kelishdi. Yaxshi ishtirok etishdi. Bunda xabarimiz bor. Keling, intellektual olimpiadalarning, musobaqalarning ahamiyati borasida va bugungi kunda qanday samara berayotganligi borasida umumiy bir fikrlaringizni keltirib o'tsangiz. To'g'ri, xabaringiz bor. 2022 yil 20-yanvarda Zakovat intellektual o'yinini ommaviy ma'rifiy harakatga aylantirish hamda intellektual o'yinlarni rivojlantirish bo'yicha prezident qarori imzolandi. Ushbu qarorda har yili talabalar o'rtasida intellektual olimpiadalarni o'tkazish ham belgilangan edi. Shu munosabat bilan aynan joriy yilning 9-dekabr sanasida butun respublika bo'ylab intellektual olimpiadaning saralash bosqichlari o'tkazildi. Ushbu saralash bosqichlarida Xorazm viloyati oliy ta'lim muassasalari ham ancha yuqori natijalarni qayd etishdi va yakunda 3 ta jamoa, bular Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filiali, Toshkent axborot texnologiyalari universiteti Urganch filiali hamda Urganch davlat universiteti jamoalari respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritishdi. Ushbu saralash bosqichlarida davlat oliy ta'lim muassasalaridan tashqari xususiy oliy ta'lim muassasalari ham qatnashgani albatta quvonarli hol bo'ldi. Demak, qamrov yanada ko'p, qamrov ancha kengaygan. Nafaqat oliy ta'lim muassasalari, balkim maktab o'quvchilari ham hozirda intellektual salohiyati ancha yuksalgan. Buni tasdiqi sifatida hozirda oliy ta'lim muassasalari jamoalarida asosiy qismini aynan 1-kurs talabalari ham tashkil qilayotganidan guvohi bo'lishimiz mumkin. Juda yaxshi. Demak, yuqorida mana sanab o'tdingiz, 3 ta oliy ta'lim dargohida viloyatimizda faoliyat ko'rsatayotgan va bular ichida Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filialini ham aytib o'tdingiz va mana shu Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filialidan bizda mehmon ishtirok etyapti, ya'ni Siroj akamiz, xush kelibsiz. Albatta, bu yaxshi natija, respublika bosqichiga chiqishning o'zi bir oliy ta'lim dargohida mana shu talabalarning intellektual salohiyatini rivojlantirishga yaratilayotgan shart-sharoitlardan bir namuna desak adashmagan bo'lamiz, to'g'ri emasmi? To'g'ri, to'g'ri gapingiz. Shu zakovat intellektual olimpiadani respublika bosqichiga to'xtalib o'tadigan bo'lsam, respublika bosqichida respublikamizning kuchli sanalgan 50 ta oliy ta'lim muassasasidan jamoalar ishtirok etishdi. Bular o'z hududiy saralash bosqichida g'olib bo'lgan, ya'ni o'z qo'shimcha qaradigan bo'lsak, ya'ni omadi chopgan jamoalar hisoblanishadi. Respublika bosqichida jamoalar 6 ta yo'nalish bo'yicha kuch sinashdi. Bular shaxmat, shashka yo'nalishlari, keyin 4 ta zakovatning yo'nalishlari. Bular sportchi zakovat, brain ring, shaxsiy o'yin va erudit kvartet bahslarida kuch sinashdi. Bevosita viloyatimiz jamoalari ham shu 6 ta yo'nalishda ham munosib ishtirok etishdi. Keyin aytadigan bo'lsak, brain ring o'yinining final bosqichi turnirning bevosita yopilish o'yinida o'tkazilganligi
Bu iştirakçılarda keyin təşrif təklif qilingan illiyyətə oliy ta'lim müəssisəsinin rektorları, proyektorları bevasitə oyunun final basqışını, yəni Brenner'in oyunun final basqışını doğrudan doğru özləri bevasitə görüşdü. Bu atmosferə juda zor muhit bilan o'tkazildi final basqışı yapılış marasimi. İştirakçılar ham bir ömürgə unutulmaz xatiralar bilan öz hududlariga qaytdı. Dar haqiqat so'nggi yillarda ijtimoiy tarmoqlar orqali juda ham ko'p kuzatyapmiz. Aynan poytaxt Toshkent shahrida bo'lib o'tayotgan musobaqalar o'ziga xos tarzda, nima deydi, siz aytib o'tganingizdek, yuqori bir kayfiyatli atmosferada o'tkazilyapti. Bunday chetdan qaraganda intellektual musobaqa deb o'ylamaysiz, to'g'rimi? Show tarzida tashkil qilinayotgani, eng asosiysi ishtirokchilarni rag'batlantirilayotgani. Rag'bat juda ham kuchli bo'lyapti, ortib boryapti. Har bir musobaqani kuzatyapmiz, musobaqadan musobaqaga o'zgargani sayin yutuq jamg'armalari ham miqdori ortayapti, to'g'rimi? Aynan mana shu nima deydi, musobaqalarda sovrin jamg'armalari qanday tashkillashtirilyapti? Ishtirokchilar bunda qanday bir kuch g'ayrat olyapti? Shular xususida ham. Albatta, oldinlari bolardi, do'stlarimiz hazillashib, zakotdan nima foyda? Pul moliyaviy taraflarga foydasi bormi deyardi. Hozirda endi bu savolni berishga o'rin qolmadi. Sababi ko'rishyapti, her bir turnirlarda katta-katta summalar qo'yilyapti. Aynan shu intellektual olimpiadada ham hozir hamkasbimiz aytib o'tgandek, 6 ta yo'nalish bo'yicha her biriga yuqori summalar qo'yildi. Masalan, zakovat yo'nalishi bo'yicha jamoaviy o'yinlarda zakovat brendering hamda erudit kvartetda mos ravishda birinchi o'ringa 100, ikkinchi o'ringa 60, uchinchi o'ringa 40 million so'mdan mükafat jamg'armasi qo'yildi. Jamoaviy hisobda. Endi shaxsiy o'yin hamda shaxmat, shashka yo'nalishlarida mos ravishda 30, 20 hamda 10 milliondan qo'yildi. Jami 900 million g'oliblarni taqdirlashga. Bundan tashqari asosiy yopilish marosimini surpriz desak ham bo'ladi. Buni hech kim oldindan kutmagandi. Aynan prezident sovg'asi bu 4,5 milliard summani tashkil qildi. G'olib jamoaga, umum jamoa hisobida g'olib bo'lgan jamoaga yangi zamonaviy kutubxona qurib beriladigan bo'ldi. Shuningdek, ikkinchi o'rinni egallagan jamoaga 100 ta mana blok, uchinchi o'rin sohibiga esa 100 ta noutbuk taqdim qilindi. Bular jamoaviy natijalar bo'yicha, ya'ni intellektual olimpiada doirasida turli yo'nalishlar bo'yicha g'oliblikni, ya'ni medallar jamlanmasi deymiz, yig'ib borishdi. Yakunda sovrindor o'rinlarni kamroq jamg'arilgan bo'lsa ham, umum jamoa hisobida umuman kutilmaganda boshqa oliy ta'lim muassasasi, ya'ni Qarshi davlat universiteti umum jamoa hisobida g'oliblikni qo'lga kiritdi. Va bu natijalarga mos tarzda rag'batlantirishni ham alohida e'tirof etish joiz va mana shu zakovat intellektual o'yinlarda ishtirok etayotgan har bir yoshlarimiz bu rag'batdan keyin yana ham o'z ustida ishlashga, bilim olishga, intilishga va mana shu vatanimizni rivojiga munosib hissa qo'shishga intiladi desak adashmagan bo'lamiz va bunday yoshlar biz ishonamiz Toshkent tibbiyot akademiyasida ham bor, to'g'ri emasmi Sirojbek aka? Va bugungi kunda mana shu ta'lim dargohida tahsil olayotgan talaba yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlar borasida ham bir to'xtalib o'tsangiz, umuman olganda talabalarning mana shu zakovat intellektual o'yinlariga bo'lgan qiziqishlari qay darajada? Biz bilamiz, Toshkent tibbiyot akademiyasida nafaqat respublikamizdan balki xorijiy davlatlardan ham kelib talabalar tahsil olishmoqda va ularni ham jalb etish imkoniyatlari bormi? Ular ham bunday o'yinlarga, bunday bir tadbirlarga qiziqish bildirishadimi? Albatta, xorijdan kelib o'qiydigan talabalarimiz ham intellektual o'yinlar, ya'ni shaxmat shashkalar bilan doimiy shug'ullanib kelishadi. Zakovat bilan bo'yicha bo'lsa, har haftada, haftaning juma kuni zakovat to'garagi tashkil qilingan filialimizda. Unda 20-30 jamoa atrofida, 20dan 30 jamoa ishtirok etishadi har hafta. Bu final o'yinida endi rektorimiz kubogi deymiz, rektorni sovg'asi biriktirgan. Hozir bu aytsam sir bo'lib qolgani yaxshi. Oxirida kuchli jamoalar munosib taqdirlanishadi. Har yili bu an'anaga kirgan bizani filialimizda.
Demek bu jarayonlar uzvi tarzda devam etyapti. Hatta ichki tanlovlar ham mana shu talabalarning qiziqishini yana ham orttiradi. Endi asosiy jihat bir borda, yuqorida aytib o'tyapsiz-ku, avvallari zakovatga ishonchsizlik bilan qarashardi. Nopisand qarashlar ham bo'lgan, bu sir emas. Nafaqat zakovat intellektual musobaqalari, o'yinlari, bellashuvlar kitob targ'ibotini, balki pul yutuqlarini ham taqdim qilishi mumkin. Mana shunday takliflar bilan yoshlar oldiga chiqishi mumkin. Va yoshlarni qaysidir maqsad sari ildam odimlashiga, bir yutuqlarga, bir harakat qilishidagi asosiy narsa bu rag'bat. Ular rag'batdan kuch oladi, to'g'rimi? Yanada quvvatga to'lishadi va kitobni shunchaki taklif qilganingiz uchun emas, aynan sovringa ega bo'lish uchun, g'olib bo'lish uchun, yuqoridagi atmosferada o'zini bir g'olibdek his qilish uchun ham kitob mutolasiga sho'ng'ishadi. Nazarimda bu ham yaxshi samara beryapti yoshlar o'rtasida. Mutola ortib boryapti, to'g'rimi? Albatta, kitobxonlik ham anchayin intellektual o'yinlar ortidan anchayin kuchaydi. Hozirda faqat zakovat yoki brain ring o'yinlari ham bir xil yo'nalishda emas, balki har xil yo'nalishlardagi, har xil turdagi intellektual olimpiadalar tashkil qilinmoqda. Masalan, qaysidir sanalarga bag'ishlab aynan kitoblar bo'yicha yoki olimlarimizning hayoti va ijodi bo'yicha ham alohida loyihalar qilinmoqda. Hakikaten bana şu rağbatlarını eşitip hazır biz hayratta kalıyapmız. Lekin bari bir alıp karaydıgen bulsak bu oyillerde iştirak ediyotgan yaşlarımız fakat yine maddi manfaat alıp kalmayaptı. Ular manavi manfaat ham alışı yaptı. Hakikaten en avalın bar bana şu manavi manfaatını üstün koysak arzıydı. Çünkü ular bilimge, ilimge ege buluşu yaptı. Salahiyatı yana ham artı yaptı. Dostlar davrası kenge yaptı. Hakikaten respublikamızın yaşlarını talabalarni bir joyga jam qilyapti desak adashmaymiz. Bu yo'lda, ya'ni yoshlarni bilim sari chorlash yo'lidagi fidoi mehnatlaringizda sizlarga omad tilaymiz. Yana dasturimizda ishtirokingizni kutamiz. Albatta, eng yuqori natijalarni olganda yana mehmon bo'lasiz degan umiddamiz. Salomat bo'linglar. Bugungi kun sizlar uchun ham xayrli, omadli kelishini tilab, sizlar bilan xayrlashamiz. Va bevosita lavhalar taqdimotiga o'tsak ham bo'ladi. Urganch davlat universitetida viloyatimizda ijod qilib kelayotgan mahoratli ijodkor Ozod Sobirovning navbatdagi she'riy to'plami taqdimoti bo'lib o'tdi. Ushbu taqdimotda ishtirok etib qaytgan muxbirimiz lavha tayyorlagan. Hozir shu lavhani efirga uzatamiz. Marhamat, birga tomosha qilamiz. Urganch davlat universitetida vohamizda yetishib chiqqan ustoz san'atkorlardan biri ijodkor Ozod Sobirovning she'riy to'plami taqdimoti o'tkazildi. Tadbirda Urganch davlat universiteti va O'zbekiston milliy universiteti professor o'qituvchilari, talabalar, ijodkorning do'stlari va oila a'zolari ishtirok etishdi. So'zga chiqqanlar Ozod Sobirovning yangi qirrasini kashf etganliklarini ta'kidlab o'tdilar. Qarib 30 yildan ortiq vaqt davomida o'zining shirali ovozi bilan milliy va lirik ashulari ijrosi sifatida tanilgan san'atkor o'z boshidan o'tkazganlarni qalamga olib, she'rlar mashq qilib borgan. O'zi kuy bastalab, ashula qilib, elga taqdim etgan. Yillar davomida yig'ilgan ijod namunalarini yaxlit bir to'plam holiga keltirib, Qutulmadim nomli to'plamni o'z muxlislariga taqdim qildi. Unda ijodkor turli mavzularga qo'l urgan. Ozodjon Sobirov o'z ijodida nafaqat u ashulachi, xofiz yoki bo'lmasa sozanda, u navosoz inson ekanligi ko'rinib turibdi. Mana uni yozgan she'rlarindan namunalar o'qilayapti. Uni aytgan ashulalari, ya'ni o'zining aytgan ashulalarini yana sozga solib kuylanishidan ifodali vositalar kelib chiqyapti. Chunki bu bugungi bo'layotgan anjumanlar bu ma'naviyatimizni, bizning o'tmishimizni yoshlarga o'rgatishdagi asosiy bir tayanch nuqtalardan biri bo'layapti. Endi mana Ozodjon haqida gapiradigan bo'lsak, katta bir ijodiy maktabni ko'rgan ustozlardan biri. Chunki mana uning ustozlari Bobomurod Hamdamov ijodi bilan biz faxrlanib gapirishimiz mumkin. Endi mana Ozodjonni yana bir tomoni borki, u qo'lida tor bilan chiqib shu sahnada o'tiribdi. Chunki bu Xorazmning bir ifodasi, Xorazmning bir ramzi. Chunki mana tor bu nafaqat bir oddiy cholg'u asbobimizmi? Tor insonning ovozini, insondagi bo'lgan ichki hissiyotlarini pardalarda joylashgan cholg'u asboblaridan biri. Shuning uchun bugungi yoshlar uchun bu cholg'u asboblarini ijro qilinishi, bu cholg'u asboblar bilan jo'rlikning ashulalari aytilishi yoshlar uchun bir katta saboq maktabi bo'ladi deb o'ylayman.
Tadbirda söz olganlar Ozod Sobirovning she'rlari haqida fikr bildirishar ekan, xorazmcha ohanglarning o'zgachaligi, shevaga xos xususiyatlarining yaxlit holda aks etganligini e'tirof etishdi. She'riyat va san'at uchrashuvida talabalar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar. Tadbir davomida yangi ijod namunalari filologiya fakulteti talabalari tomonidan o'qib eshittirildi. Adam oğlu dünyada sağ salamet yürsen bəs. Yalğancı da şadlık şu. Bundan öter kuvanç yok. Kibirlenme beş günü. Başını tut azırak bəs. Bu cana hiç işanç yok. Bu cana hiç işanç yok. Ötte nitçe alınla. Kolları yakasında. Kanı piru kamılla. Meçet hanakasında. Adam et adam miras. Ezeli sakasında. Bu cana hiç işanç yok. Bu cana hiç işanç yok. Ozod Sobirov bugün shogirdlar ve farzandlar ardog'ida qizg'in ijod bilan shug'ullanmoqda. Tadbir san'atkorning shogirdlari jo'rligida ijro etilgan kuy qo'shiqlarga ulanib ketdi. Assalomu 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 assalomu